Qayoqqa ketyapsan yana, ha? Katta bolaga ko'chaga ketdim, ko'chaga. Sen qachon uylanasan, ha? Uylanmayman. To'g'ri bo'lsa uylanma, shashil. Gapirsangiz bo'lmaydimi, ha? Nima deyapti? Bu qachon uylanadi? Shashilish kerak, uylan deyapman. Siz o'zi nima qilyapsiz? Ilon o'ynayapman. Yuraverasizmi? Iloningizni o'yna. Aqling bo'lsa, uylan. Bitta kelib topdim sanga. 3 ta kvartirasi bor ekan shahar o'rtasida. 2 ta mashinasi bor ekan. Dadasi fransuz ekan, onasi turkmi bir narsa ekan. Ha, uchrashuvga men ham chiqadigan ekan u. Ha, men fransuzchani ham bilaman, turkchani ham bilaman. Cho'cho'g'im, baraga, cho'cho'g'im. Yomon emas o'g'il bola. Omadingiz bersin. Bosing. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Feruz, men sizlarga xalaqit bermay, o'zingizlar gaplashib olarsizlar. Bugun havo yaxshimi? Shunga e'tibor bermabman. G'izillab dadamdan so'rab keling. Dada. Miyman. 3 ta uchastkasi bor ekan. Men ijarada ham yashayveraman, kvartira. Men yashamayman. Tushundingizmi? Ey, butun umr menga o'xshab ilon o'ynab o'tib ketmoqchimisan? Haydang o'g'il bola. Rosa havo ham chidashli ekan. Jahlingiz tezmi deyman? Ne unaqa dos? Endi dieta bilan urushib qolgan ekansiz-da. Ani jichi ishim bor edi 12 soatlik. G'izillab borib kelaman, kutib tursiz. Ha? Benim rahmat. Ey. Beni çocuğumu affet kardeşim, sen de çok da güzel, oversize. Affet. Nima qilib qo'ydim men? Bu qiz ham baxtli bo'lishga haqqi bor. Shu qizga uylanaman. Uni ustiga yoshim ham bir joyga borib qolgan bo'lsa, uydagilarga borib aytaman. Bu Ali son 8 yaşında edi. Men o'ylab ko'rdim. Sizlarni ranjitibman. O'sha qizga uylanaman. Yo, o'g'lim, endi uni iloji yo'q. Senga iloji yo'q deyapti-yu. Nimaga iloji yo'q? Qizga yoqmabsan, so'tak.